Assalomu alaykum. Mana yana bitta dush kabinamiz o'rnadi. 1,20 ga 80. Xo'p. Ikkita дымоход i bor, tepadan sepadi, mana qo'ldan sepadigani bor, и belga sepadigan массажный bor. Uch xil suv sepadi. O'rta hol, oddiy ham emas, lyuks ham emas. 1,20 ga 80. Rangi qora. Eshikni yopib turaylik. Mana. Mana bu tomonlari. Mana ko'rinishi. Mana tom qismi. Mana orqasi, mana hamma shlankalarini qotirib qo'ydik. Mana chiroyli qilib, Xudo xohlasa. Mana. Mana bu narsa issiq suv, sovuq suv qotiradigan. Issiq suv, sovuq suvni shuni ulab qo'yishsa bo'ldi, tayyor почти. Joylarini santexnikasini to'g'irlab, Xudo xohlasa, bu yog'i bitsa bo'ldi. Yaxshi, ko'plarga xizmat.